alternativ yoqligiga o'tishi iloji yo'q. Sababi ko'mir, o'tin, u bilan yoqish uchun alohida o'zgacha kotel bo'lishi kerak, qozon. Unaqa qozonni yasatish uchun birinchidan vaqt kerak, ikkinchidan kerak, uchinchidan u ko'mirni o'zi yo'q O'zbekistonda. O'zbekistonda ishlab chiqariladigan asosan angren ko'miri sorti kaloriyasi to'g'ri kelmaydi u issiqxonalar isitishga. O'shaning uchun importni, ya'ni Qozog'istonni Qaraganda shahrida chiqadigan 7000 kaloriyali yoki 6100 kaloriyali kamida tosh ko'mirlarni ishlatishga to'g'ri keladi. Ular hammasi o'sha dollarga bugungi kunda 80-90 dollarga kelib tushyapti. Endi misol uchun 1 gektar tebrilsa, 1 oyda qishki periodda 1 oyda 10000 dollarlik gaz yoqadigan bo'lsa, gazni e'tibor bering, chet elga eksport qilinadigan narxda to'layapmiz bugungi kunda. Ichki iste'molchilar o'shanda ham bizga gazni kesmoqchi bo'lishyapti. Xullas, import ko'mirni ishlatishga majbur bo'lamiz, o'sha gazdan qimmat tushadi bizga. Lekin mantiq topolmayman o'ylab ko'rib. Gazni biz kimnidir sotsak-da, ular qulaylik bo'lib ishlatish uchun. A o'zimiz eski zamonga qaytib, qo'shni mamlakatdan ularni eksport salohiyatini oshirib, o'zimiz import valyutaga olib kelib, o'sha pul mablag'ini yana qo'shimcha qilib ko'mir yoqsak. Rivojlanish tayoq ketyapti, uni tushuna olmayapman. Endi tushunishimcha bu tepadagi mutasaddi rahbarlar davlat rahbarimizni talabini bajarish uchun qidirib, izlab, yangi konlarni ochib, gazni hajmini oshirishi yo'lini qilishi o'rniga bizdan kesyaptida ichki iste'molchidan. Chet elga tayyorgina eksportni ko'paytirib, shuni hisobiga rahbarlar oldida o'zlarini ko'rsatishmoqchi. Bu noto'g'ri siyosat deb o'ylayman. Sababi rahbar bizga o'sha oxirgi 2 yil 3 yil ichida ichki tadbirkorlarni, xususiy tadbirkorlarni eksport salohiyatini oshirish uchun qancha qarorlar chiqarib, mana shu quruqlar degan juda ko'p qarorlar chiqdi oxirgi 2-3 yil ichida. O'sha qarorlarga asosan jahon banklarining kreditini jalb qilindi, necha yuz million dollarlarni. O'sha kreditlarni garant bo'lib O'zbekiston banklari olib berdi bizga. Endi 1 yil bo'lganda qurganimizga, mamlaqa gazni kesishi hozir taklifini kiritayapti ekan O'zneftgaz. O'zneftgaz bilmadim, prezidentga qarshi sabotajmi bu yoki ichki endi rivojlanish uchun mana 20 necha yil davomida rivojlanmagan biznesni rivojlanishiga endi yo'l ochilgan paytda o'sha tadbirkorlarni oyog'iga bolta urish uchun bu ishni qilyaptimi, tushuna olmayapmanda. Bir gektar teplitsani bir oylik yoqadigan gazni puli bu. Bir gektar teplitsangiz bo'lsa, bir oyda o'rtacha 10000 dollarlik gaz yoqasiz. O'sha narsani biz gazni sotadigan tashkilotga, ya'ni Ustransgaz filialiga to'laymiz. Oldindan 100% to'lov qilmagan uchun gazni bermaydi. Bugungi kunda 1000 so'm bo'ladi, 1 kubasi 1000 kubasi 1 million so'm bo'ladi. 1000 kubani hozirgi kunda O'zbekiston Tojikistonga 125 dollardan sotyapti. To'g'ri, Tojikistonga ligotni narxda sotayotgandir. Chunki ulardan biz ham svet olamiz. Qo'shnichiligimiz bor. Lekin shunday bo'lsa ham ichki iste'molchi, ya'ni tadbirkorlar 1000 kubasiga 1 million so'mdan pul to'layapti. Dollarga aylantiradigan bo'lsak, 119 dollarga to'g'ri keladi bugungi kunda. 119 dollar eksport narxida pashti to'layapmiz biz hozir Ustransgazga. Shuni ham hozir kesib, alternativ yoqilishni taklif qilayotgan O'zneftgaz. Bu nima degan gap?